Hammalarga assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan Shahar Meniski. Bugun men yomon xabarim bor sizlarga. Meni PES akkauntim o'chib ketibdi. O'shanga yangi akkaunt ochdim va draft yig'ib bo'ldim sizlar uchun, albatta. Otmasdan kuni uchun to'pladim. Mana, draft ketdi. Hozir otamiz. Qani, bismillah, birinchisi. Yurmadi birinchisi. Ikkinchisi. Yurmadi. Uchinchisi. Yurmadi. Keyingisi yurmadimi? Yurib ketdi. O, 250 yurib ketdi. Qani, kim tushishi mumkin? Ispaniya. Erve. Kim? Barsa. Pedri, do'stlar. Oy oy oy. Pedri, Rodri, Rodri, Pedri. Oy oy oy, do'stlar, Pedri tushdi. Xo'p, yaxshi, yaxshi. Endi boshqatdan qani ketdi. Что-то yurmadi. Hop, yurmadi. Endi keyin endi undan otamiz endi. Keyingisi. Bu ham yurmadi. Yana 55 yurmadi, lekin yangi Yana bitta. Bu ham yurmadi. Video tugamadi hali, do'stlar. Lekin akkauntimni ko'rsatishim kerak. Sizlarga hozir akkaunt ko'rsataman. Обзор qilib, mana, bot akkaunt. Mana, o'rgatishlar. Do'stlar, video to'xtatishga majbur bo'ldim, to'xtatdim, o'rgatdi. Endi akkauntni hozir ko'ramiz, qanaqaga o'zgarar ekan. Pedri'ni bu qanotga qo'yamiz. Dueda bu yerga, Bruzon Bollorim. Bellingham o'rniga mana buni qo'yamiz. Hozir ha, unaqa qiynalib o'tirmasdan ana buni ezamiz. Mana, akkaunt уже 111, buni sotamiz. Nimaga kirib ketdim? Chiqdik. Bosamiz. Bosamiz. Buni o 112, 111 sotamiz. 112, 111. Hop, bunga Pedriga rang olib beramiz. Hop. Birinchisi. Ikki. Bo'ldi, do'stlar. O'yin qolmadi. 121 qilib qo'yamiz. O'zimiz 122 bo'ladi. Bunga endi rang olib beramiz. Hozir filtr bunga qilamiz va 20, 70 gacha turib bosamiz. 15 bo'larkan, bosamiz va bo'ldi. Endi video o'z nihoyasiga yetdi. Sizlardan like, obuna albatta kutib qolaman. Keyingi videolarda albatta ko'rishguncha. Sizlarga kim tushdi? Albatta kommentariy yozib qoling, albatta uni o'qib chiqaman. Video yoqqan bo'lsa, albatta like, obuna kutib qolaman. Hammanglarga xayr, sog' salomat bo'linglar. Ko'rishguncha xayr.